O'zim tanlab bersam 2 milliondan tanlab beraman. Barakasini. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalarimiz. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video syomkamizni Namangan viloyati, Namangan tumani Optimchi arzonchi qishlog'i akalar, Tepaqo'rg'on qishlog'ida boshladik. Bugun Optimchi arzonchi Boburjon akamizni qo'ralaridamiz akalar. Bittadan shuni ustiga bitta shunday bosib turasiz, laykni akalar, inshaalloh ko'pchilikka yetib boradi. Bugungi narx sindirib beradilar. Hafta kunini aytib o'tadigan bo'lsak, yakshanba akalar, dam olish kuni. Inshaalloh bugungi o'tayam zo'rlaridan chiqadi akalar. Bugungi sanamiz 10 may. 10 may akalar. Yo'qsa biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana xudo xolasa yangi partiya qo'ylarimizdan yetib kelgan. Soni cheklanmagan miqdorda aka. Qo'ylar narxi bugun sinadi aka. Sinadi. Kutilmagan narxlarda chiqadi obunachilarimiz. Boshlardiga yo'qsa. Ha, Qaysi mashina birinchi qo'radan boshlardiga yo'qsa. Ha, bo'ldi. Voy mashina. Bularning yoshlari aka 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish. Soni 15 ta. Ichida bir dona qo'chqari bilan. Voy manoya. Ha, O'zi shu bir dona ajralib qo'chqor. turibdi. Oqidan akalar. Xudo xolasa hammasi bo'g'oz aka bular. Bo'g'ozmi bular? Qisiri Ha. yo'q. 4 Qisiri tish, yo'q. 6 tish. Va o'sha qo'chqarni ham qo'shib qo'ydim aka. Voy mashalloh akalar. Narxini necha pul qo'yamiz buni? Aka, narxini 7 million 200 ming so'mdan tanlab olishaveradi obunachilarimiz. Xayrisi bor-a? Xayrisi bor. Kelib ko'rib yoqqanini olishaveradi. Tanlab olishaveradi 7 million 200 mingdan. Qo'rani shartlari qanaqa ekan? Ustiga kelib ko'rib yoqqanini olishadi, доставка qilib olib borib beramiz. Onlayn savdolarimiz yo'q. Onlayn Menga savdo yo'q. Onlayn savdo qilib chiqarib ber desa yo'q, undaqasi yo'q. Telefonda har xil ko'rinadi. O'shaning uchun kelib ko'rib angladingiz obunachilarimizga. Ana akalar. Onlayn savdo yo'q, bemalol ustiga kelib ko'rib olaverasizlar. Lokatsiyalarni tashlab beramiz akalar inshaalloh. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bu tomonimizda qanaqa ekan bular? Bu tomonda pul arzonlardan aka. Bular Shu. arzonlaridan. Yoshlarichi? Yoshlari bularniki 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Aha. Akalar, qo'ylarni yaxshilab mehr berib tursangiz akalar inshaalloh yaxshi qo'y bo'ladi akalar. Boladan Yaxshilab ajragan vaqt aka o'tkazamiz. Hammasi bular. Boladan ajragan qisir. Qisir. Narxini necha pul qo'yamiz? Bular narxini obunachilarimizga bo'ladiganini aytayinmi? Bo'ladiganini sindiringchi. 4 milliondan ketaveradi. Bittadan million. Like bosib turaveradi obunachilarimiz. 4 million so'mdan mana 4 ketaveradi. milliondan Tilla akalar. olsaveradi obunachilarimiz. 4 million so'mdan ketaveradi. Sog'lom hammasida. Inshaalloh sog'lom. Bir dona elitasidan bor bu yerda. Aka. Voy mashalloh, velikan gigantidan ekan o'zi ham ha. Ha, o'ta ham tinig'idan aka. Mashalloh akalar. Bu yosh qanaqa ekan buni? Bola so'liq. Bolasi so'liq, yoshchi? Yoshi 6 tish inahiniki. 6 tish akalar, o'ta ham gigantidan ekan o'zi ham. Bor, mana qaranglar. Necha pul qo'yamiz buni? Buni obunachilarimizga bo'ladiganini aytaymi? Bo'ladiganini sindiring. 8 million so'mga ketaveradi 8 O'zbekiston bo'ylab. Ha. Yo mashalloh akalar. 8 million so'mga доставка xizmatlari hamma yoqqa berishadi. O'zlaring kelib, ko'rib, yoqqaniga pul sanaverasizlar akalar. Mashalloh, bu tomonimizda ham akalar. Bularni ham boladan ajragan aka. Bular ham qisir hali. Ha. Hali bular ham akalar qisir ekan. Yoshlari bu ham bir xilmi? Yoshlari bir xil. 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. Bu tomonimizdagilarchi? Bu tomon ikkovi ham ochiq. Ikkovi ham o'sha bitta qo'ra, ha, mana shuni Ha. narxini bitta aytaveramiz demak. Sonlari nechta bu yerda hozir? Soni bu yerda 50 tacha bor. 50 Mana shu tacha ikkita bor. qo'rada 50 tacha atrofida. 50 tacha atrofida bor akalar. Bemalol kelaverasizlar akalar. Shoshilib akalar. Sotilib ketadi. Bir inshaalloh bu bir kunga qolmay sotilib ketadi. Ko'rib, videoni ko'rib aloqaga chiqarasizlar. Buni necha pul narxi? Bu 4 million 200 ming so'mdan ketaveradi. 4 million 200 dan. Yoqqanini zo'rini olsa obunachilarimiz. Chertib, chertib zo'rlanib olib Yoqqanini tanlab olaverasizlar. Bemalol akalar. Tomonimizdagilar yengilidanmi bu ham? Bularni ham puli yengilidan aka. Bularni ham puli yengil akalar. Yoshi ham yengil. Ha, puli ham yengil, yoshi ham yosh. Yoshi ham yosh. 4 tish, 2 tish, 6 tishmi? Ha, shunaqa. Ana akalar. Sog'lom qo'ya bular inshaalloh. Xudo xohlasa hammasi sog'lom. Bir hafta yeb itishiga garantiyasi bor. Yemlarini ham yelab qo'yibdi. Tozalab ham bo'libdi akalar mana. Sinab olinadi. Ha, bir hafta 10 kun sinab Bir olib hafta so'rab 10 kun sinab olinadi. Narxini bir sindiraylik qani. Narxni mana Qo'lni baland ko'tarib bir baraka qilaylikchi. Obunachilarimizga 4 milliondan ketaveraman. Like bosib, kommentariyaga "Otangga rahmat" desa, yana ham tushib beraman. Yana barakasini bersin, akalar. Qo'lni Yo'q, baland olsalar. Zaga kelgandan keyin qo'lni baland baland ko'tarib, akalar, baqirib baqirib barakani qilasiz, inshaalloh yengil qilib berishadi, akalar. Fariddin, bular qanaqa ekan endi bular? Bularni puli arzon, ana shu qisirlaridan, aka. Sirlaridan, boladan ajraganlaridan. Ha, boladan Bitta ajraganlar. o'tkazinchi ko'raylikchi bularni. Shut, Og'abek, qo'yishib turaydi ancha. Mana. Inshaalloh, akalar, ko'rib turibsizlar. Yaxshi, hammasi yaxshi, akalar. Mana, Xudo xohlasa ana shu kashdan simjullardan, aka. Ular o'zi tulaydigan variantlar. O'zi tulab ketadiganlardan. Tulayapti ekan ham. Yaxshilab e'tibor berib qarab tursalaring tamom, akalar, bular soat sayin, kun sayin o'zgaradigan variantlardan. Bu qo'ramizda nechta sonlari? Soni bu yoqda 50 ta, 60 ta atrofida. 50 ta, 60 ta atrofida bor, ha? Ha? 50 ta, 60 Yoshi yosh hammasiniki. Aka, Mana, mana qarang, o'zi tulaveradi bunday qilib. Tulab bo'pti. Mana qarang, o'zi Yaxshilab tuladi. qarab tursangiz bo'ldi, akalar. Yoshlari qanaqa ekan bularni endi? Yoshlari 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Mana. Kelishadi, ko'rishadi, sog'lom. Yoqqanini olishaveradi, aka. Yoqqaniga pul sanashaveradi, ha? Ha, yoqqaniga pul sanashadi. Yoqqaniga pul sanaverasizlar, akalar, bemalol. Sizlar kelib, faqat, akalar, qo'lni baland baland ko'tarib, baraka qilsalaring bo'ldi. O'zlari O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatini qilib berishadi, akalar. Yana ham ma'lumotni ko'proq bilmoqchi bo'lsangiz, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, akalar, bilib olishlaring mumkin. Narxini qo'yaylikchi buni. Aka, 4 million 200 dan tilla olishadi, 4 million so'mdan оптом iga ketaveradi. Оптом ga 4 million so'mdan. Оптом iga 4 milliondan. Ye, gap yo'q, akalar. Sindimi narx? Sindi, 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 haqiqiy sindi lekin. Akalar, Bu qo'ygan bo'lsa, yoqqan bo'lsa, Bu qo'ydi, ko'rsating, aka. Ana. Mana. Tashdan, akalar. Inshaalloh, mana buni qarang. O'zi tulaydigan variantlaridan, aka. Bu ham katta, suyagi kattasidan, aka. O'zi tulaveradi, akalar, o'zi yarim tulab olibdi o'zi narsani. Hech tanasi Gapni tulaydi. Qirg'iziston sindirdilar. bo'ylab o'zi jun to'h beradi. Bular Olib borib obunachilarimiz junni og'izib qo'ysa ham tez o'zgaradi omma. Ha. Bu qirg'izniki? Ha, xudo xohlasa qirg'izniki hammasi. Qirg'izniki, qirg'izdan o'tayotgan. Fariddin, barra qo'zilar ham, ha? Barra qo'zilarni ham zo'rlardan olib kelib qo'ydim obunachilarimizga, aka. Bular ashlardan emasmi, bolasimi? Ha, ash qo'ylarni bolalaridan, aka. Bolalaridan ajragan ekan. Bu yerda qanaqa? Qo'chqor, sovliq? 70% qo'chqor, qolgani sovliq. 70% qo'chqor, qolgani sovliq, akalar. Bu yoqda Hammasi. 55 ta. 55 Soni ta. 55 ta. Sonlari 55 dona. Ha? Sonlari Qo'chqor 55 sovliq dona. aralash. Yosh oyliklari ham yosh. Yosh. 2, 2,5 oylik, aka. Yosh oylik. 2, 2,5 oylikda. Ha? Xotirjam bergan narsalaring deydi obunachilar. Berishadi, olib borib boqishadi. Sutga to'ygan qo'zilar, inshaalloh, akalar. Narxini bir eshitaylikchi buni. Narxini bugun sindiraymi obunachilar? Sindiringchi, qani, hali hech kim qo'ymagan narxda qilib beringchi. 2 million 800 dan zo'rini tanlab olishaveradi. O'zingiz tanlab bersangizchi. O'zim tanlab bersam 2 milliondan tanlab beraman. Barakasini baraka. Bersin, ey. Akalar, o'zlari tanlab bersalar 2 million so'mdan, o'zingiz tanlab olsangiz 2 million 800 dan, mashalloh, akalar, mana. Sog'lom qo'y. Qani, qo'yib oling. Hammasini yeb ichishi zo'r, aka. Yeb ichishlariga garantiya. Bir hafta garantiyasi bor yeb ichishiga. Bir hafta garantiya, akalar, bemalol. Kelaverasizlar. O'sha arzonchi оптом chi Boburjon akamizni qo'ralari. Bugunga shuta endi yangilik, a? Bugunga shu, aka, bugun qo'llab-quvvatlab turganlarga hammasiga rahmat, aka. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin, qo'llab-quvvatlab turganlar hammasiga. Mana, akalar.